Sekin zo'r. Muhammad Ali, keling. Tursangchi. Ma, suv ichib ol. O'zingga kelasan. Qo'rqitib yubording-ku. Xudo saqladi. O'zim ham qo'rqib ketdim. Bilasanmi, mana shu musofirda eng qo'rqadigan narsam begona yurtlarda o'ligim qolib ketishidan qo'rqaman. O'zi oxirgi paytda boshqachasan. Nimadir bo'lyapti, tinchlikmi? Nimagadir ko'nglim g'ash, halovat yo'q. Faqat yomon xayollar kelaveradi. Oxirgi